Ozod Shomatov 1940 yil 17-iyulda Toshkentda tavallud topgan. Beqiyos sharqshunos, hindshunos, tolmas jamoat arbobi, filologiya fanlari doktori, professor. Hindistonning Jorj Grierson xalqaro mukofoti sohibi Ozod Shomatov nomi bugungi kunda ham butunjahon ilm-fan olamida tan olingan atoqli olim sifatida e'tirof etiladi. Daryoni chuquri tinch oqadi deyishadi. Qanchalik daryo chuqur bo'lsa, suvi tekis, ravon, tinch oqadi. Men buni Ozod Nasriddinovich xarakterlariga, ya'ni u kishiga tabiatan xos bo'lgan xususiyatlarga nisbat bermoqchi bo'ldim. Ozod aka shunaqa bir inson edilarki, haligi man deydigan tuyg'u menimcha u kishiga umuman begona bo'lgan. Man degan. Ayrimlar shunaqa bo'ladiki, odamlar orasida uchraydi ba'zan. Ko'p ham katta ish qilib qo'ymagan, el yurtda bir ishi bilan nom chiqarib yoki bo'lmasa bir xayrli ishi tayinli bo'lmaganlar man deyishga ko'proq moyil bo'lishadi. Ozod Nasriddinovich shunaqa olim edilar, shunaqa bir inson edilarki, u kishi juda osoyish tabiat, tinch tabiat, doim xayolkash, xayolparast ko'rinardilar hattoki. Hatto yo'lda yurganlarda ham ko'z qir bilan yerga qarab ketayotgandek, ammo shu ketishni o'zida u kishini xayollarida ne-ne g'oyalar, ne-ne ilmiy fikrlarni tafsili yoki bo'lmasa ilmiy fikrlar atrofidagi o'zlarida izlab yurgan qirralarini fikrlab yurgandek yurardilar. Men u kishini ko'p holatlarda uylaridan ishxonaga piyoda kelayotganlarda kuzatganman. Qarangki, 93 degan avtobus bor, Yunusoboddan meni mana bu bekatlarni biriga tushiradi. O'sha yerda men yana davomiga boshqa transportga o'tishim kerak bo'ladi. O'zim ham yurib ketavermas ekanman deb ba'zan xayol qilardimki, Ozod akani piyoda kelayotgan holda ko'rardim. Qo'llarida ba'zan yupqagina charm portfel bo'lar edi. Shuni sekin, haligini tebratib, xayol bilan kelayotgan holatlarni ko'p kuzatganman. U kishini shunchaki xayol emas, u kishini doimiy ravishda fikr, fan olamida o'zlari qilayotgan ilm ustidagi fikrlar band qilar edi. Shu ma'noda Ozod aka ko'p xalqaro ilmiy tashkilotlarni a'zosi bo'ldilar. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi bir necha universitetlarda dars berib, o'zlarini ilmlarini dunyo miqyosida namoyish qildilar. Hindistonda bu kishi juda ham ulug'langan olimlar qatorida edilar. O'zbekistondan Ozod Shomatov dek darajada Hindistonda obro' topgan olim boshqa bo'lmasa ham kerak. Bizning Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti muayyan ma'noda mamlakatimiz uchun sharq mamlakatlari bilan bog'liq mutaxassislar yetishib chiqaradi va mana shu sharq mamlakatlari yo'nalishida katta-katta bir ilmiy o'quv maktablari shakllangan. Ularning ko'pchiligi olimlarimiz nomi bilan bog'liq. Ayniqsa mana shu Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti hindshunoslik bilan bog'liq, hind tili, hind filologiyasi, umuman hindshunoslik bilan bog'liq yo'nalishlar birinchi navbatda Ozod Shomatov nomi bilan bog'liq. Chunki universitetimizda mana shu yo'nalishni bir rivojlanishiga, mana shu yo'nalishni bir alohida maktab sifatida shakllanishida Ozod domlaning alohida ayrichcha o'rinlari bor. Domla Ozod aka mana shu hind tili bo'yicha mamlakatimizdagi faqatgina mamlakatimiz emas, buni mubolag'a aytish mumkin, mana shu Markaziy Osiyodagi eng yetakchi ko'zga ko'ringan davrli vakillardan biri edilar domla. Va mana shu domlani sa'y harakatlari bilan, mana shu domlani katta bir ijtihodlari bilan, tirishishlari bilan bizning universitetimizda hindshunoslik, hind tili oyoqqa tura olib, bir maktab sifatida shakllanib ulgurgan. Unvonul bayon kitobida olim shamga o'xshaydi. U yonadi va o'zgalarning yo'lini yoritadi deyilgan. Hamda yana bir joyida quyoshga ta'rif hojat emas.
Chunki uning hislatlari barchaga ma'lumdir deyilgan. Bu hikmatlarni har kim o'zicha tushunadi, o'zicha talqin qiladi. Men esa ushbu hikmatlar o'zbek hinshnoslikning rivojiga beqiyos hissasini qo'shgan, o'zidan katta ilmiy meros qoldirgan, jahon hinshnosligida o'chmas iz qoldirgan Jorj Kirson xalqaro mukofoti sohibi, filologiya fanlari doktori professor Ozar Shamatov domlamizga nisbatan aytilgan deb tushunaman. Haqiqatan ham ustozimiz professor Ozod Shamatov shamdek yonib o'zlaridan keyin ko'plab shogirdlar qoldirdilar. Shogirdlarni yo'llarini yoritib, kelajak sari chorladilar. Butun hayotlarini ilm-u fanga baxshida etdilar. Xususan hinshnoslik uchun butun hayotlarini baxshida etgan holda ko'plab shogirdlar bilan bir qatorda ilmiy asarlar, ilmiy monografiyalar qoldirdilar. Haqiqatan ham ustozimiz siymolari quyosh kabi porloqdirlar. Chunki o'zbek hinshnosligida, qolaversa jahon hinshnosligida ustozimiz professor Ozod Shamatovni hinshnos olimlar hurmat bilan hanuzgacha ehtirom ila tilga oladilar. Ularning hinshnoslikka qo'shgan hissalarini juda ham qadrlaydilar. Professor Ozod Shamatov haqida gapirarkanmiz. Har bir hinshnos hayotida ularni o'rinlari alohida. Chunki har bir ilmga kirib kelayotgan sharqshunos, hinshunos domlani oldilariga borardi, maslahat so'rardi. Domla yo'l-yo'riq ko'rsatardilar doim. 2001-yilda ilk bor universitetga talaba bo'lib kelgan bo'lsam, domla bizaga turli xil fanlardan dars berganlar. Ikkinchi kursni yakunlaganimizdan keyin Hindistonni madaniy aloqalarni rivojlantirish konsulligi tomonidan grantlar e'lon qilinadi va o'sha grantlarga hujjat topshirib, muvaffaqiyatli nimadan o'tib, domlani tavsiyalari bilan albatta domla tavsiya berganlar va 3-chi kursdan Hindiston Delhi universitetida o'qishga ketganman. Ya'ni hinshunos bo'lishimga birinchi turtkilardan biri domlani qo'llab-quvvatlashlar albatta. Tilni o'rganar ekansan, o'sha davlatni ko'rib, madaniyatini o'rganganingdan keyingina unga yanada mehring oshadi. Delhi universitetidan o'qib qaytganimdan keyin o'qishni davom ettirdim, yakunladim, magistraturada o'qidim. Keyin bir kun o'qituvchi bo'lib keldim universitetga. Tarjima nazariy va amaliyot kafedrasi yangi ochildi 2011-yilda va birinchi guruh o'sha hind va turk guruhlari edi. Aynan magistratura tarjima nazariy amaliyot yo'nalishini bitirganim uchun shu kafedraga hind tili o'qituvchisi bo'lib keldim. Boshida qiyinchiliklar bo'ldi albatta. Kunlarning birida 2012-yil kuz oylarida domla chaqirdiladi. Nilufar qizim Premchand bo'yicha xalqaro konferensiya bo'layotgan ekan dedilar. Mani magistrlik ishim Premchand asarlarini o'zbekcha tarjimalarini tahlili bo'yicha edi. Bir maqola yozsangiz, men uni ingliz tiliga tarjima qilaman deb ham mualliflikda yuboramiz konferensiya dedilar. Men buni doim ta'kidlab o'taman, ilmga kirib kelishimga juda ham katta ta'siri bo'lgan shu konferensiya. Keyin javob xati keldi, maqolalar qabul qilindi. Faqat ikkita ishtirokchi bo'lganingiz uchun bittalarni to'liq xarajatlaringizni qoplaymiz. Ikkinchi yili yo'l kirani o'z hisobidan kelsa, bu yerdagi yashashni biz qoplaymiz degan ma'nodagi xat keldi. Xatni haqida nima haqidaligini eshitganimda darhol xayolimga endi bormas ekanman degan bir ichimdan xayol o'tdi. Indamadim. Chunki hamma narsa to'lanadigan joyda olimlar o'zi ketadi degan bir xayol bilan domla chaqirdilar. Deki kirib assalomu alaykum domla desam, ha keling, javob xati kelibdi dedilar. Rostdan ham dedim. Ichimda qirindi o'tyapti de. Shunaqa borgim kelyapti shu konferensiyada. Keyin domla oldilariga olib, o'tiring qizim. Men hayotda juda ham ko'p chet el safarlarida bo'ldim, xalqaro konferensiyalarda qatnashdim. O'z olim sifatida o'zimga kerakli hamma yo'nalishlarda faol bo'ldim. Endi sizga aliz. Siz ilm qilishingiz kerak, siz ilmga kirib kelyapsiz, siz davom ettirishingiz kerak ishingizni. Shuning uchun bu konferensiyaga siz borasiz dedilar.
shunaqa endi xursandchiligimni bir etib bo'lmaydi. Aynan shu Premchand tarjimada degan Jamiya Milliy Islomiy universitetida 2012 yil dekabr oyida konferensiyada qatnashdim va shu konferensiya juda ham meni hayotimda va ilmni hindshunoslik bo'yicha, tarjimashunoslik bo'yicha ilmiy tadqiqotni davom ettirishga juda ham katta turtki bo'ldi, motivatsiya bo'ldi. Dar haqiqat o'zimga ishonch, ya'ni hamma katta davrada xalqaro miqyosda olimlarni oldida ma'ruza qila olarkanman. Ingliz tilida hammaga o'zimning fikrimni yetkaza olarkanman degan bir ishonch paydo bo'ldi. Ana o'shandan keyin ilmiy tadqiqotim davom etdi. 13 yil bahorda Domla shu ilmiy tadqiqotimni davom ettirsam, siz rahbar bo'lsangiz deb bordim ularga. Domla aytdiki, "Mening rahbarligimda hozir nima tadqiqotchilar ko'p. Birinchidan, ikkinchidan sog'lom yaxshi emas qizim. Siz boshqa rahbar toping, men sizga nima yordam bo'lsa, yordam beraman" dedilar. Biroz xafa bo'ldim, nimaga meni olmadilar deb. O'zlarining o'tganlarini o'zlari biladilar, sog'liqlari tufayli haqiqatan keyinchalik shu nima og'irlashib qolganlarini eshitganimda darhaqiqat o'zlariga ishonmagan ekanlar, ish yarim yo'lda qolib ketadi deb xavotir olgan ekanlar degan xulosaga keldim. Va shu ishni 2019 yil himoya qilib tadqiqotni yakunladim. 20 yildan boshlab tarjimashunoslik kafedrasi mudiri bo'ldim. 2023 yildan boshlab mana hozirda Janubiy va Janubiy Sharqiy Osiyo tillari kafedrasi, ya'ni professor Ozod Shamatov boshqarib kelgan kafedraga mudir bo'ldim. Ya'ni domla shu narsalarni ko'rib bilganlar, qanaqadir ularni davomchilari bo'lganimdan hozir o'shanda oq yo'l oq fotiha berganlarim hozir natijasini ko'rib turibmiz va bu faqat meni hayotimda emas, balki boshqa yosh olimlar hayotida ham shunaqangi o'rin egallaganlar. Ular ko'rsatgan yo'lda, ular o'rgatgan ilmlarni hammasini olganmiz. Shuning uchun mana endi hozir filologiya fanlari doktoriman, professorman, ustozimga havas qilib shu darajalarga erishdim-ku, lekin ilm darajam u darajada bo'lmasa ham, lekin menga o'sha Boburiylar davri adabiyotini o'rganishni meros qilib tashlab ketganlar, fan nomzodi darajasini olgandagi shu ishni davom ettirib, professorlik filolog fanlar doktori bo'ldim. U Boburiylar davridagi adabiyot, ya'ni u paytlarda bitta adabiyotgonlik bo'yicha ishlagan bo'lsam, nasr bo'yicha, keyingi doktorskiy ishimda shu Boburiylar davridagi adabiyotni, she'riyatni o'rgandim va Bakht shoirlarining ijodini to'liq o'rganib chiqdim va albatta men o'rgan manbalarni Moskvada ham o'rganilmagan, boshqa mamlakatlar hindshunoslik markazlarida ham hali o'rganilmagan yangi bir sahifalarni ochdim. Bularning hammasini menga shu paytda Ozod Nasirjon tushuntirib ketganlar va shu ularni ko'rsatgan ilm yo'llaridan borib hozir mana shu muvaffaqiyatga erishganmiz. Domla o'zi nafaqat professor, masalan talabalarga dars beradigan domla, balki ozodaga nihoyatda katta olim edilar. U kishini ilmiy ishlari, ayniqsa o'sha doktorlik tadqiqotlari, hind tili bo'yicha tadqiqotlari umuman dunyo hindshunoslarini nazarga tushgan va dunyo hindshunoslarini bir e'tirofiga sazovor bo'lgan ish edi. Doktorlik tadqiqotlari faqatgina rus sharqshunoslari yoki Markaziy Osiyo yoki O'zbekiston sharqshunoslari emas, bevosita hind sharqshunoslari ham hayron qolarli darajadagi bir tadqiqot sifatida baholashgan. Chunki hind tili tarixi bilan bog'liq, hind tilini eng murakkab bir yo'nalishlar bilan bog'liq jihatlariga domla o'sha doktorlik dissertatsiyalariga alohida e'tibor qilib tahlillar keltirganlar. Ham suratda, ham siyratda, ya'ni ichki mazmun mohiyat nuqtai nazaridan ham katta olim edilar. Har bir so'zlarida, har bir chiqishlarida yoki har bir ilmiy bir mulohazalarida u kishini o'sha olimlik siyrati ko'rinib turardi. Domla nihoyatda katta bilimga ega ekanliklari ko'rinib turardi. Domlani faqatgina hindshunos sifatida emas, ayniqsa bizning universitetimiz domlalari yaxshi bilishadi, u kishini katta bir nazariyotchi, lingvist sifatida ham bilishadi. Chunki bizdagi mana shu sharq tillari yo'nalishida masalan himoya kengashi bor. O'shanda PhD dissertatsiyalari, umuman nomzodlik dissertatsiyalari himoya qilinsa yoki doktor dissertatsiyasi himoya qilinganda har bir tadqiqotchi
muayyan. Masalan, turk tili bo'yicha bo'ladimi, arab tili bo'yicha bo'ladimi, fors tili bo'yicha bo'ladimi, xitoy, yapon, ahamiyati qaysi sharq tili bo'yicha ham ilmiy ish yozayotgan o'sha tadqiqotchi bevosita bir nazariy masalalar bo'yicha, tilshunoslik umumiy masalalar bo'yicha albatta Ozod Nasriddinovichdan ilmiy maslahat, ilmiy konsultatsiya olishadi. Chunki domlani quvvayi hofizasi ham, ilmiy ufqlari ham nihoyatda keng edi. Domla katta bir nazariy maktab ko'rgan, katta nazariy fundamental asarlarni o'zlariga singdirgan olim edilar va jo'yali maslahat berardilar. Jo'yali maslahat bergani uchun doim kishining oldiga domla mana shunaqa ilmiy ish qilyapman, mana shu yoqqa kelib men bir to'siqqa duch kelib qoldim, bu yoqqa o'ta olmayapman, mana shu yoqqa nima maslahat berasiz deb kelsa, domla nihoyatda to'g'ri maslahat berardi va o'sha ma'lum bir to'siqqa duch kelib qolgan tadqiqotchi albatta o'sha to'siqdan oshib o'tib keyin o'sha yangi bir yo'nalishlarni ko'ziga ko'rsatib bera olardilar domlalar. Shuning uchun ham domlalarni oldilariga doim tadqiqotchilar ko'p bo'ladi. Masalan, o'zimdan ham bir misol keltirishim mumkin. Janubiy-sharqiy Osiyo tillari kafedrasida professor lavozimida ishlardilar. Biza bu turkiy tillar kafedrasida ishlar edik. Men o'sha doktorlik dissertatsiyasimni yozish jarayonida ayrim paytlarida domlalardan maslahat olgan o'rinlarim bor. Bir safar o'sha domlalarni oldiga kelganimda o'sha turkiy hujjatchilik tarixi bo'yicha ilmiy ishim bo'yicha maslahat olganimdan keyin domla hattoki kutubxonalari bo'lardi, kitob javonlari ko'plab kitoblar turardi. O'sha kitoblardan bittasini 4 jildli kitobni olib men qo'limga berib, u qaysi kitob dedi? Arabiy imloda Koshg'ali Divan lug'at turk asari uyg'ur tilidagi nashri ekan. Domla bu uyg'ur tilidagi nashri desam, bo'ldi, bu kitob sizniki deb menga o'sha kitoblarni ham sovg'a qilganlari mening ko'nglimda hali ham qolganda o'sha o'zi uyg'urcha nashri bizda kam edi. Domlalarni o'sha sharofatlari bilan mana o'sha kutubxonamda alohida uyg'urcha nashri ham bir o'sha domlalardan bir istalik sifatida ham qolib ketgan edi. Domla mana shunaqa ilmni qadriga yetardilar va o'sha tadqiqotchilar uchun qanaqadir rag'bat bera oladigan so'zlarni yoki qanaqadir rag'bat bera oladigan bir qo'llov xarakteridagi bir yo'nalishlarni bera olardilar domla. Ozod Shamatovdek insonlar haqida gapirganda men birgina ta'rif bilan u kishiga ta'rif bergim keladi. Ozod Shamatov haqiqiy ensiklopedist, O'zbekistonni butun jahonga tanitgan qomusiy olim sifatida juda mashhur va ma'lum edilar. Ozod Shamatov ilmiy faoliyatlari nafaqat bizni O'zbekiston sharqshunoslariga, balki butun o'sha O'zbekistondan tashqari Markaziy Osiyoda, Markaziy Osiyo davlatlaridan tashqari butun o'sha sobiq Sovet ittifoqiga kirgan butun respublikalar, undan tashqari jahon, uzoq sharq mamlakatlari, yaqin sharq mamlakatlari, okean orti davlatlarida ham u kishining ilmiy faoliyatlari va ular yozgan maqolalar, monografiyalar va ilmga qo'shgan hissalari juda mashhur va ma'lum edi. Ozod aka ko'p yillar mobaynida O'zbekiston sharqshunoslik ilmiga hissa qo'shib keldilar. Ayniqsa hind tili bo'yicha u kishining yozgan juda ko'p hind tili grammatikasi, morfologiya, sintaksis kabi sohalarni yoritib berish va bular bilan bog'liq bo'lgan ko'plab ilmiy maqolalar, monografiyalari hozirgacha ham O'zbekistonda hind tilini o'rganuvchi, hind tilini o'rganishni jazm etgan o'quvchi talabalar o'rtasida juda ma'lum va mashhur. Yaqindagina biz shu bir fan nuqtai nazaridan talabalarga men vazifa berdim. Bu fanimiz o'sha sharqshunoslikka kirish fani, birinchi kurs talabalarimiz o'qiydilar. Shunda sharqshunoslikka hissa qo'shgan buyuk olimlarni hayotlari, faoliyatlarini o'rganish bo'yicha, ya'ni taqdimotlar tayyorlashni mustaqil ta'lim vazifalaridan biriga berdim va talabalarimizdan biriga shu O'zbekistondagi buyuk olimlardan biri, filologiya fanlari doktori Ozod Shamatovni hayoti, ijodi haqida bir taqdimot tayyorlash vazifasi tushgan edi. Qarangki, shu o'rtada ma'lum bir fursat o'tgandan keyin shu mustaqil ta'lim topshiriladigan kunlar ketib keldi. Mana shu talabamiz vazifani topshirayotgan ekan, menga murojaat qilib, ustoz, men mazkur taqdimotga tayyorgarlik ko'rish mobaynida Ozod Shamatovdek buyuk inson
O'zbekistonda yashab ijod etganligi va bizning yurtimizdan ekanligidan faxrlandim. U kishi darhaqiqat O'zbekiston sharqshunosligiga shunchalar ko'p hissa qo'shgan ekanlarki, men o'zim uchun bu kishi haqida bir yangi dunyo ochdim deb oddiygina birinchi kurs endi titapoya qila boshlagan sharqshunoslik ilmiga endi kirib kelayotgan talabani bu olimimiz haqidagi katta e'tirof edi. Undan tashqari yaqinda bir talabamizga shu vazifalarni bajarish mobaynida Janubiy Osiyo tillariga kirish kitobini topib berib, shundan foydalanish ehtiyoji tug'ilib qoldi. Men o'zimda ham mana shu kitob bor edi. Muallifi albatta filologiya fanlari doktori professor Ozod Shamatov bo'ladilar. Janubiy Osiyo tillariga kirish o'quv qo'llanmasi. Mana shu o'quv qo'llanmani ichiga kirgan ma'lumotlar, umuman Janubiy Osiyo tillariga ta'rif, tasnifi juda chiroyli, mukammal va talabalarni ongiga yetib boradigan tushunarli tilda yozilganligi ham bu kitobning yutug'idan dalolat beradi. Ozod Nasriddinovichda juda ko'p qirralari ko'p. Ularni olim sifatidagi bu qirralari bo'lsa, albatta faqat kitob bilan gazetani ichida ko'rasiz. Qachon kelsangiz, uylarga borsangiz ham xonalarda kitobda biror narsa o'qib, yangi narsa yozayotgan bo'ladilar. O'quv jarayonida ham qachon qarasangiz, xonalarda kutubxonani ichida o'tirardilar, kabinetlari kutubxona edi. Doim nimandir o'qib, shu o'qigan narsalarning hammasini yonida turli xil belgilar yozilgan bo'lardi-da. Ya'ni mana bu Muhibi Ulfatxonga gazetada maqola chiqdi, uning ilmiy ishiga, uni adabiyotga yaqin. Yoki mana bu Dakini haqida maqola bor ekan, buni Abdurahmonov Muhayyoga berishib kerak. Yoki lingvistika bo'yicha bir gazetadami, kitobda maqolami yoki bironta yangi kitob bo'lsa, albatta buni shogirdim Nurmat Sirojiddinga berishim kerak. Har bitta odamni o'zini mavzusiga kerak narsani yoniga yozib, kelsa-ki, uni tarqatish boshlardilar. Va bu jarayon abadiy davom etgan. Albatta juda havas qilardik. Shunday olim ko'p ilmga ega bo'lganlari bilan shunaqa kamtarin eng ilmga qiziqadigan, kitobga qiziqadigan insonlarni hurmat qilganlar va shularni ko'rib o'zlarini xohishlaridan ularga doim yordam berib kelganlar. U bizni universitetimiz mutaxassisi bo'ladim, yo chetdan kelgan bo'ladim. Shu ilmni shunchalik hurmat qilganlarga kitob o'qib kelgan odamni hech qachon yonlaridan qaytarmaganlar. Isro surasining 23 oyatida Alloh subhanahu va taolo qad robbuka alla ta'budu illa iyyahu wal bil walidayni ihsana va idza yablughanna ihdahuma akallahuma 'indaha kibra fala taqul lahum uffin wala tanharhuma bal qul lahum qawlan karima va ihfid lahum janaha dhulli minar rahmi va qul lahum robbi irhamhuma kama rabbayani saghiran deb aytilgan. Bu yerda Alloh subhanahu va taolo bu surada, ya'ni aynan Isro surasining 23 oyatida aytilganki, faqat Allohga ibodat qilinglar va Allohdan kelgan ota-onaga yaxshilik qilinglar deganlar. Hech qachon ota-onaga uf demanglar va ovozingizni ko'tarmanglar, baqirmanglar. Yaxshi gap gapiringlar va Allohdan ota-onam meni qotta qilgani uchun Allohdan rahim so'ringlar deb aytgan. Shuning uchun Ozod Nasriddin Shamatov bizani tog'amiz bo'lganlari uchun biza o'tgan ajdodlarimizga bag'ishlab yaxshilik qilgan holda men bu avliyolarim kitobini chiqarganmiz. Bu avliyolarim kitoblarida biz Ozod Nasriddin Shamatovning nasablarini, ya'ni Umar bin Abdulloh al-Xattobga borib taqalishni yoritdik hamda Umar Vali Bog'istoni, Sheyx Xondatahur, Hoji Ahror Valiga tegishlarini yoritdik ushbu kitobda. Ozod Nasriddin Shamatovning shaxsiy xususiyatlarini gapiradigan bo'lsak, ularning shaxsiy xususiyatlari shundan iboratki, hech qachon odamlarga yomonlik qilmas edilar. Agar kimdir ularga yomonlik qilsa, faqatgina yaxshilik bilan qaytarardilar. Bu so'zlarni biz Qur'oni Karimdan topishimiz mumkin. Yadra'una bil hasanati as-sayyata degan. Bu Ra'd surasining 22 oyatida aytganki, allazina yadra'una bil hasanati sayya, ya'ni ushbu odamlar yomonlikni yaxshilik bilan yopadi, ya'ni yomonlikni o'rniga yaxshilik qilishadi deb aytilgan. Hamda Qur'oni Karimda aytilganki, kim bitta yaxshilik qilsa, unga 10 ta yaxshilik qaytariladi degan. Ozod aka Nasriddin Shamatov aynan shu Qur'oni Karimdagi Allohga amrlariga itoat qilgan holda taqvodor odam bo'lganlar. Taqvodorligi nimadan bilsa bo'ladi? Hazrat Ali radhiyallohu anhu taqvoni tavsiflarida taqvo 4 narsadan iborat deb aytganlar. Birinchi, Allohdan qo'rqish. Allohdan qo'rqish degani bu Allohning yagonaligini tanish degani. Ikkinchi, Allohning nozil bo'lgan amrlarini bajarish degani. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini bajarish degan. Va rida bil qalil degan, bugun bor rizqiga shukr qilish va
to'rtinchisi al-istidod li yawmir rahil degan. Ali radhiyallohu anhu. Al-istidod li yawmir rahil degani bu doim har kuni Allohga yoddan qo'ymaslik, zikr qilish degani. La ilaha illalloh degish. Ozod Nasriddin Shamatov aynan shunaqa odam bo'lganlar. Har kuni kimdandir gaplashsa, hamkasaba bo'ladimi uyda, doim og'izlaridan xudo xohlasa, inshaalloh degan so'zlari tushmasdi. Bugungi rizqiga ular rozi qilgan bo'lgan holda rizqiga doim rozi bo'lganlar. Doim o'sha Ali radhiyallohu anhu aytgandek, 3-chi taqvoning shartida arida bil qalil, bugungi bor rizqiga shukr qilish. Aspiranturada Moskvada o'qiganlarida, nomzod dissertatsiyani himoya qilganlarida, doktorlik himoya qilganlarida aynan shu bor rizqiga shukr qilgan odam bo'lganlar. Allohga amri itoatiga bo'ysinganlar. Qur'onda aytganki, qul linnasil husna degan. Odamlarga yaxshi gap gapiringlar degan. Ozod Nasriddin Shamatov aynan shu Alloh amrlariga odamlarga faqat yaxshi gap gapirardi. Odamlar yomon gap gapirsa ham, ularga ugursalar ham faqat yaxshi gap gapirardilar. Ozod Nasriddin Shamatov.